belgirjasini yo 3 ta yo 4 ta usulmaydimi? Qarang, xohlaganingizni tanlab oling. Birinchi suvni 200 gram otdi yog'ini olib, eritilganini olib, 2 choy qoshiq yod solasiz. 2 dona tuxumni sarig'ini, xom holatda kisini olib solasiz. Undan keyin 1 tak osh qoshiq asal solib aralashtirib 7 kun har kun kechqurun grijan ustiga surtasiz otdi yog'ini. Tushundingizmi? Yoki ozroq surtib qo'y, biror narsa bilan o'rab qo'ying. Ikkinchi usul. Qo'chqordi dumbasi bor, sveji, shunda paraq qilib kelsangda, o'sha grijan ustiga bosing. Bir hafta, 2 hafta bemalol bog'lab yurishingiz mumkin. Masalan, kechqurun baylab qo'yishingiz mumkin yoki kunduz kunam baylab yurishingiz mumkin. Lichevni pagaska qilib. Uchinchi usul. 5 gram mumiyoni 1 osh qoshiq iliq suvga eritib olib, 4 osh qoshiq asalga aralashtirib olib, o'sha grijaga surtasiz. Tushundingizmi? Kechqurun. Так, yana 4-chi usul, adashmasam, 4-chi usulda aytayman. Grijnik degan giyoh bor. Topib berishi mumkin bor joy. O'shani grijnik degan giyohni olib turib, 1 choy qoshig'ini 200 gramga damlab olib, yaxshilab nastoyka qilib, 1 osh qoshig'idan 3 mahal ichiladi. Eng zo'r yo'li bepuli chuvalchang yeysizlar. Faqat 1 oydan keyin, iyuldan boshlanadi. Tushundingizmi?